Milliy internet domeni af bo'lgan va tarixda sabzining vatani hisoblangan Afg'onistonda yangi yilni Navroz kuni, ya'ni 21 yoki 22 mart kuni nishonlashar ekan. Balki ishonmassiz, Afg'onistonning poytaxti sanalgan Qobul shahri yaqinidagi miskoni qit'adagi eng katta miskoni hisoblanar ekan. Shunga o'xshash siz so'ragan Afg'oniston haqidagi ma'lumotlarini Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga havola etadi. Tomosha qiling. Tarixiy ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, 1220-yilda Chingizxon Afg'onistonni bosib oladi va uning avlodlari ancha yillargacha, aniq aytadigan bo'lsak, 1747-yilgacha bu hududni idora etishgan ekan. Afg'onistonda bugungi kunda taxminan 1 milliondan ziyod aholi nogiron sanaladi. Bu esa o'z navbatida qariyb 40 yildan buyon davom etib kelayotgan urushning oqibatlaridir. Afg'oniston eng quruq iqlimli davlat hisoblanadi. Bu yerda qish juda sovuq, yoz esa juda issiq bo'lar ekan. Afg'onistonda milliy o'yin turi bosqoshi nomi bilan ataladi. Unda ishtirokchilar ikkita guruhga bo'linib, otning ustida echkining dumidan ushlab, uni bir-biriga bermagan holda yoki uloqtirib bahslashadilar. Ushbu milliy o'yinni afg'onlar juda ko'p asrlardan buyon o'ynashar ekan. Sheriyat Afg'onistonda Mir Alisher Navoiyning davridan buyon, hatto hozir ham juda ommaviy sanalar ekan. Hatto bugungi kunda ham afg'onlar sheriyat kechalari o'tkazib turar ekan. Ha, aytgancha Hazrat Alisher Navoiyning qabri hozirgi kunda Afg'onistonning Hirot shahrida joylashgan. Endi qayg'uliroq ma'lumot. Shotlandiyalik ikkita askar Kevin Elliot va Barry Dirleyni Afg'onistonda harbiy xizmat qilishadi va bir-birlariga qasam ichishadi. Agar ularning ikkalasidan birisi halok bo'lsa, tirik qolgan askar dafn marosimiga ayollar kuylagini kiyib borish kerak bo'lgan. Shunday bo'lgan ham, Kevin Elliot jangda olamdan o'tgandan keyin Barry Dirleyni marosimga ayollar kuylagini kiyib borgan ekan. Afg'onistonda bugungi kunda 33 million aholi istiqomat qiladi. Afg'onistonda cho'chqa umuman boqilmaydi. Shu kungacha Afg'onistonda e'tibor bering, birgina cho'chqa borligi ro'yxatga olingan. Unga xanzir deb nom ham berilgan. U hozirda Qobuldagi hayvonot bog'ida hayot kechirmoqda. Afg'onistonda avtomobil juda kam, bu ko'rsatkich esa quyidagichadir. Afg'onistonda bitta avtomobil har 500 kishidan biriga to'g'ri keladi. Yo'llarga keladigan bo'lsak, mamlakat yo'llarining 4dan 1i urush tufayli katta talofat ko'rgan. Afg'onistonda kishi hayotining davomiyligi ayollarda ham erkaklarda ham 44 yoshni tashkil etadi. Aholining 45%ini 14 yoshga to'lmaganlar tashkil etadi. Har bir oilali ayol esa Afg'onistonda o'rtacha 6 ta farzand tug'ar ekan. Turfa olamda qoling, like bosishni unutmang. Eng yangi ma'lumotlar oldinda.